Bu yangiliki menimcha bizlardan tashqari xalqam bilgani yaxshi. Azizlarim, xudo xolasa shunday bir osh markazi yana ochilayotir o'zimizni rayonimizda. Do'stlar, Toshkentda 5 qozon osh markazi bor. Bizlarda xudo xolasa Hazarasovda 3 qozon osh markazi bo'ladi. Nasib bo'lsa, ochilish jarayonlaridan o'zimiz qatnashamiz deb turibmiz. Og'alarimiz chunni chiroyli bir palovlar tashkillashtiramiz deb turibdilar. Hali bu boshlanishi, hali bitgani yo'q, yana qurilish ishlari bo'lib turibdi. Hozirda nasib bo'lsa 100 o'rindiqqa moslashtirilgan 100 odam bir mahal shu bir vaqtda kelib o'tirib ovqatlanadigan osh markazi bo'ladi deb turibdilar. Endi ma'lumot aytib o'tgan bo'lsam, sizlar bilan bir salomlashib olamiz, xudo xolasa. Azizlar, assalomu alaykum. Bormisizlar, musofirdagilar, u yondagilar, barcha yaqinlar. Bugun yana sizlar avada bir, ya'ni har bir kunimizda sizlarga foydali ma'lumot chiqaramiz deb harakatda turibmiz. Bunga yarasha sizlar ham layklar bosib qo'llab-quvvatlab tursangizlar, nasib bo'lsa bundan-da chiroyli, bundan-da zo'r yangiliklari chiqarishga harakat etamiz. Hazda o'zimizda bo'lgani yaxshi ko'p baribir. Osh markazda ko'palaversin. Nima deydi? Endi bayonimiz bitta salqin xabar yotir. Oshdim zo'r ketadi vaqtda. Osh yaxshi ko'radigan og'alarimiz chiroyli bir layk bosib qo'yasizlar. Bizlarda palov deydi. Xorazmchasidan palov nasib etsa. Endi hozirda 3 qozon tayyorlayotirlar. Beda nechi xil turdagi oshlar pishadi deydigan bo'lsangizlar, bu siz bilan bizning xohishimizga qarab bo'ladi. Xorazmcha palov ham bo'ladi, Toshkent osh ham bo'laveradi. Nasib bo'lsa shu yerdagilardan klientlari talabi istagina binovon juda chiroyli bir ovqatlar pishadi, xudo xolasa. Manzilni so'raydigan bo'lsangizlar, Qazarasovda hokimiyat yonida iqtisodiyot kollejini biladi deysizlar. Yana iqtisodiyot kolleji shuni ro'parasida yo'ldan bayonda i bayon tarafda kimping to'yxonadan hokimiyat yana kelaverishdi yana. Chap qo'lda ne brend ham turibdi, ne brend ham ko'pchilik biladi yana. Buyum magazini butiki shuda bizlar ham tez-tez kelib turamiz shu yerga. Endi yurtdoshlar, bu videorolik dumam katta videorolik bo'lmaydi, bu qisqacha ma'lumot bo'ladi. Ya'ni shu joyda osh markazi tashkillashtirilayotir, xudo xolosa deb videorolik qo'yayotirmiz. Hali ustalarimiz ham ishlab turibdilar yana. Chiroylatib taqdimimizda turibdilar. Endi mana 3G varianti bor aka, shuda qo'yib o'tsang nechi yo'l tuzilishi misol uchun ko'rib xalq xulosa chiqaradida. Ustalar g'uzamina ishi bosib yotibdilar. Ustalar xormanglar, qo'llaringizni zab ko'rmasin. Ishida yana 90 kishilik, ya'ni 100 uzoq bo'lsa 100 kishilik ham mo'ljallashtirib juda chiroyli bir salohiyat yotibdilar. Faqatgina osh pishadi dedilar bedang. Faqat osh pishadi, lekin osh qurib bir xil osh emas. 3-4 xil osh tayyorlab beramiz, xudo xolosa dedilar. Shuning niyatlar bilan bir kashfatilyotir. Eng qiziqi, tez arada ochilish marosimini belgilaymiz. Qachon ochilajagini aytib o'tamiz. O'zimiz yana videorolik qo'yib, bir tayyor bo'lgandan keyin ochilishinda shu ma'lum bir chislo kuni o'zimiz ham shora kelamiz, xudo xolosa. Va sizlar ham taklif etamiz. Yurishda davom etasizlar. Endi bir uzoq bo'lsa hatto 10 kunlik ishi bor. So'ng yana sizlarga yangilik bilan chiqamiz do'stlar. Bu foydali ma'lumot bo'ldi deydigan bo'lsangiz, chiroyli bir like bosib qo'yinglar. Shu ishi boshlagan og'alarimiz ham ishlarini omad tilaymiz, safarlar tilaymiz. Lohim shu xalqimiz kelib, shularda chiroyli mazali-mazali oshlari, palovlari yeb, hazat yeb yurishlik nasib etsin deymiz. Buni yaqinlaringizga yuborib qo'yasizlar. Otash TV'da shunday bir chiroyli bir yangilik chiqdi deydigan bo'lsangizlar, like ham bosib qo'yinglar. Bizlarga obuna bo'lmay ko'rib, insonlar yangi videolar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yasizlar.